Assalomu alaykum rahmatulloh. Bugun bepul arab tili darslarimizning 29-qismi. Yodingizda bo'lsa kerak, o'tgan darsimizda kitobimizning 6-darsidagi matnlarni o'qishni boshlagandik. Bugun esa yangi o'rgangan qoidalarimiz va yangi lug'atlarimizni mashqlar bilan birgalikda mustahkamlab olamiz. Kitobimizning 35-sahifasidagi birinchi mashqdan o'rganishni boshlaymiz. Birinchi mashqda bizga misollar berilgan va bu misollarni harakatlar olib tashlangan. Birgalikda harakatlarni to'g'ri qo'yamiz va gaplarni tahlil qilamiz. Silsilaviy shakldagi darslarimiz sizga manfaatli bo'layotgan bo'lsa, videoga like bosing va izohlar qismida o'z fikrlaringizni qoldiring. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Birinchi misol: Hada masjidun va hadihi madrasatun. Bu masjid va bu esa maktab. Masjid so'zi muzakkar so'z bo'lganligi uchun hada kalimasi bilan ishora qildik. Maktab so'zi muannas so'z bo'lganligi uchun hadihi kalimasi bilan ishora qildik. Keyingi misolga o'tamiz. Man hadihi? Bu kim? Hadihi ukhtu Abbasin. Bu Abbosning singlisi. Keyingi misol. Hada dikun va hadihi dajajatun. Bu xo'roz va bu esa tovuq. Dikun kalimasi muzakkar hisoblanganligi uchun bunga hada ismi ishorasi bilan ko'rsatdik. Dajaja, ya'ni tovuq so'zi muannas hisoblanganligi uchun hadihi kalimasi bilan ishora qildik. Qolgan misollarni ham mana shu tartibda bajaramiz. Keyingi misol: Hada ibnul mudiri va hadihi bintul mudarrisi. Bu mudirning o'g'li va bu esa o'qituvchining qizi. O'g'il bolani ko'rsatayotganligimiz uchun hada bilan ishora qildik va hada kalimasi bu gapda mubtado, ibnu esa uning xabari. Ibnu muzof, al-mudiri muzofun ilayh. Ya'ni bu ikki so'z bir-biriga so'z birikmasi orqali birlashmoqda. Ikkinchi gapimizda qiz bolani ko'rsatayotganligimiz uchun hadihidan foydalandik. Va bu gapimizdagi hadihi mubtado, bintu uning xabari. Bintu muzof, al-mudarrisi muzofun ilayh. Mana shu o'zgarmas qoidani doim yodingizda tuting. Muzakkar so'zlarni ko'rsatayotgan vaqtimizda unga munosib ravishda muzakkar, muannasga esa munosib ravishda muannas so'zdan foydalanishimiz kerak. Keyingi misol: Hadihi ummu Yasirin. Bu Yosirning onasi. Ona so'zi muannas hisoblanganligi uchun unga hadihi ismi ishorasi bilan ko'rsatdik. Keyingi misol: Ayna qidrul lahmi. Go'sht qozon qayerda? Hiya fis sallajati. U muzlatgichning ichida. Ayna qayerda degan so'roq yasovchi qo'shimcha. Qidr qozon, lahm go'sht degani. Bu ikki so'z birikmasi bo'lib kelayotganligi uchun go'shtli qozon desak ham yokida go'shtning qozoni ma'nosini ifodalasak ham bo'ladi. Gapni so'ngida turgan sallaja so'zi esa halajilnik, ya'ni muzlatgich degan ma'noni ifodalaydi. Savolga javob o'laroq kelayotgan jumlamizda hiya, ya'ni u kalimasi muannas kelishining asosiy sababi qidr qozon so'zi muannas bo'lganligi uchun. Qozon so'zining muannaslik belgisi bo'lmasligi mumkin, lekin buni arablar muannas shaklda ishlatganligi uchun biz ham muannaslik munosabatini qilamiz. Shu sababli ham huwa emas, hiya kalimasidan foydalandik. As-sallaja muzlatgich so'zi ham muannas, uning belgisi so'zning so'ngidagi ta marbuta. Keyingi misol: Hada babun va hadihi nafizatun. Bu eshik va bu esa oyna. Eshik so'zi muzakkar, shu sababli ham hadadan foydalandik. Nafiza muannas, shu sababli ham hadihi kalimasidan foydalandik. Ya'ni mubtado bilan xabar bir-biriga jinsda moslashishi kerak. Shu bilan 35-sahifadagi birinchi mashqni ham o'qib bo'ldik. Endi esa 36-sahifadagi ikkinchi mashqni birgalikda tahlil qilamiz. Ikkinchi mashqda bizga suratlar berilgan. Biz bu suratlarga qarata bu nima degan savolni berishimiz kerak va bunga qarata javobni ham aytib ketamiz. Endi biz bu suratlardagi so'zlar muzakkar bo'lsa, ma hada shaklida. Muannas so'zlar bo'lsa-chi, ma hadihi shaklda savollarni jinsiga munosib ravishda yo'llaymiz.
va qanday javob berishini ham ko'rsatib ketaman. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Birinchi suratda qalam tasvirlangan. Bu so'z muzakkar bo'lganligi uchun ma hada shaklida savol beramiz. Hada bilan savol berganligimiz uchun hada bilan javob beramiz. Hada qalamun. Keyingi misolga o'tamiz. Bu suratga qarata ma hadihi shaklida savol beramiz. Sababi qoshiq so'zi muannas hisoblanganligi uchun. Javobi hadihi mil'aqatun. Qolgan suratlarga ham javobni mana shu tartibda beramiz. Ma hada kitob so'zini ko'rsatib, bu nima dedik? Javob o'laroq hada kitabun deymiz. Keyingi misolga o'tamiz. Bu suratga qarata qanday savol beramiz? Albatta ma hada shaklida. Sababi ko'ylak muzakkar hisoblanganligi uchun. Javobi esa hada qamisun bo'ladi. Keyingi misol. Soat so'zi muannas hisoblanganligi uchun ma hadihi shaklida savol beramiz. Javobi esa hadihi sa'atun. Bu soat. Keyingi misolga o'tamiz. Uy so'ziga nisbatan ma hada shaklida savol beramiz. Sababi uy so'zi muzakkar hisoblanganligi uchun. Javobi esa hada baytun bo'ladi. Keyingi misol. Mashina so'zi muannas bo'lganligi uchun ma hadihi shaklida savol beramiz. Javobi esa hadihi sayyaratun bo'ladi. Keyingi misol. Velosiped so'zi muzakkarmidi muannas? Albatta muannas. Shu sababli ham ma hadihi deb savol beramiz. Javobi esa hadihi darrojatun. Keyingi misol. Eshik so'zi muzakkar hisoblanganligi uchun ma hada deymiz. Bu nima? Javobi esa hada babun bo'ladi. Keyingi misol. Oyoq so'zi juft tana a'zo bo'lganligi uchun muannas shaklda savol beramiz. Ma hadihi? Hadihi rijlun. Bu oyoq. Keyingi misol. Qo'l. Bu ham juft a'zo. Shu sababli ham ma hadihi shaklda savol beramiz. Javobi esa hadihi yadun bo'ladi. Keyingi misol. Ko'z so'zi. Bu ham juft tana a'zo. Shu sababli ham ma hadihi bo'ladi savol. Javobi esa hadihi aynun. Keyingi misol. Og'iz so'zi. Bu bitta tana a'zo. Shu sababli ham ma hada shaklida savol beramiz. Javobi hada famun shaklida bo'ladi. Keyingi misol. Dazmol. Bu ham muannas so'z. Shu sababli ham ma hadihi deymiz. Javobi esa hadihi mikwatun. Bu nima? Bu dazmol. Keyingi misol. Stul so'zi muzakkar. Shu sababli ham ma hada. Javobi esa hada kursiyun. Bu stul. Kalit so'zi muzakkar. Shu sababli ham ma hada deymiz. Javobi esa hada miftahun. Bu kalit. Keyingi misolga o'tamiz. Muzlatgich so'zi ham muannas so'z hisoblanganligi uchun ma hadihi shaklida savol beramiz. Javobi esa hadihi thallajatun. Bu muzlatgich. Keyingi misol. Masjid so'zi muzakkar so'z. Shu sababli ham ma hada shaklida savol beramiz. Javobi esa hada masjidun. Keyingi misolga o'tamiz. Yulduz so'zi. Bu ham muzakkar. Shu sababli ham ma hada deymiz. Javobi esa hada najmun. Bu yulduz. Keyingi misol. Qozon so'zi. Muzakkar so'zmidi muannas? Albatta muannas. Shuning uchun ham ma hadihi dedik. Javobi esa hadihi qidrun bo'ladi. Shu bilan 36-sahifadagi suratlarga nisbatan savollarni ham yo'lladik va javoblarni ham ketma-ketlik bilan ifodalab ketdik. Bu misollarni daftaringizga yozib qo'yishni unutmang. Ana endi 37-sahifadagi mashqlarni bajarishga o'tamiz. 37-sahifadagi 3-mashqda bizga misollar berilgan. Bu misollarimizni muzakkar shakldan muannas shakliga o'zgartirishimiz kerak. O'ng tarafdagi muzakkar so'zlarimiz bizga namuna sifatida berilgan. Mana shu namunalardan foydalangan holatda chap tarafdagi muannas so'zlarni xabarlarini muannas shakliga munosib ravishda o'zgartirib chiqishimiz kerak. Birinchi misol Muhammadun talibun. Muhammad talabadir. Keyingi misol Aminatu talibatun. Amina talaba qizdir. Muzakkar so'zlarni so'ngiga ta marbutani qo'shishimiz orqali muannas so'zlarni yasashimiz mumkin. Ya'ni biz Muhammad talaba demoqchi bo'lgan vaqtimizda Muhammadun talibun dedik, to'g'rimi? Ana endi Amina talaba qiz deyotgan vaqtimizda mana shu talaba so'zini so'ngiga ta marbutani qo'shdik. Natijada biz o'rgangan muzakkar so'zni muannas so'zlarga munosib ravishda yasashni o'rganib oldik. Ya'ni
aksar muzakkar so'zlarni muannas so'zlarga o'zgartirib moslayotgan vaqtimizda so'zni so'ngiga tamarrubutani olib kelish orqali yasarkanmiz. Nega bu shaklda o'zgartirishlarni qilyapmiz? Sababi mubtadoimiz muzakkar bo'lsa, xabarimiz ham muzakkar bo'lishi kerak. Mubtadoimiz muannas bo'lsa-chi, xabarimiz ham unga munosib ravishda muannas bo'lishi kerak. Ya'ni mubtado bilan xabar jinsda bir-biriga moslashishi kerak. Talaba so'zi muzakkar so'zga nisbatan tolibun shaklda ishlatilar ekan. Endi muannas so'zga esa munosib shaklda moslash kerak. Ya'ni so'zning so'ngiga tamarrubutani qo'shish orqali yasanlar ekan. Aminatu tolibun deya olmaymiz. Shu sababli ham aminatu tolibatun shakliga o'zgartirdik. Mana shu shaklda qolgan misollarni ham bajaramiz. Keyingi misol Hamidun tabibun. Hamid shifokordir. Fatima shifokor demoqchi bo'lsak, tabib so'zini qanday o'zgartiramiz? Albatta so'zning so'ngiga tamarrubutani qo'shish orqali. Ya'ni Fatimatu tabibatun. Fatima shifokor qizdir. Endi mana shu o'rinda biz e'tiborimizni qaratishimiz yana kerak bo'lgan eng muhim jihat mana shu tamarrubutadan oldingi harfning harakati doim fathali shaklda bo'ladi. Ya'ni so'zning so'ngiga tamarrubutani qo'shayotgan vaqtimizda undan oldingi harfning harakatini doim fathali shaklda o'qiymiz. Hamidun tabibun dedik. Muannasga o'zgartirgan vaqtimizda esa Fatimatu tabibatun shaklda aytdik. Keyingi misol huwa muslimun. U musulmondir. Endi u qiz muslima qizdir demoqchi bo'lsak qanday aytamiz? Mana shu muslimun so'zining so'ngiga tamarrubutani olib kelamiz. Va tepada ko'rgan qoidamizdek, ya'ni tamarrubutadan oldingi misolning harakatini fathaga o'zgartiramiz. Ya'ni hiya muslimatun shaklda o'qiymiz. Tamarrubutadan oldingi harfning harakati doim fatha ko'rinishida turadi. Fathadan boshqa ko'rinishdagi harakatlar esa xato hisoblanadi. Qolgan misollarni ham mana shu shaklda bajaramiz. Bu qoidani daftaringizga yozib qo'ying. Keyingi misol al-babu mughlaqun. Eshik yopiqdir. Nafiza so'zi biz aksimizni ko'radigan oynani emas, balki deraza ma'nosini ifodalaydi. Endi deraza yopiqdir demoqchi bo'lsak qanday aytamiz? An-nafizatu mughlaqatun. Deraza yopiqdir. Tamarrubutani oxiriga olib keldik va tamarrubutadan oldingi harfning harakatini fatha ko'rinishida o'qidik. Keyingi misol al-mindilu wasixun. Dastro'mol kir. Qo'l kir demoqchi bo'lsak qanday aytamiz? Wasixun so'zining so'ngiga tamarrubutani olib kelamiz. Nima uchun tamarrubutani olib muannas shaklga o'zgartirdik? Sababi qo'l so'zi juft tana a'zo hisoblanganligi uchun. Tana a'zolarini juft qismlari muannas hisoblanadi deb o'tgan darsimizda o'rgangandik. Al-yadu wasixatun. Qo'l kirdir. Qo'l kirdir. Xulosa qiladigan bo'lsak, muzakkar shakldagi xabarimizni muannas shakldagi xabarga moslayotgan vaqtimizda so'zni so'ngiga tamarrubutani olib kelamiz va tamarrubutadan oldingi harfning harakatini fathali shaklda o'qiymiz. Keyingi misolga o'tamiz. Ash-shayu harrun. Shay so'zi choy degan ma'noni ifodalaydi. Harrun esa issiqdir degan. Endi qahva issiqdir demoqchi bo'lsak, qanday ifodalaymiz? Mana shu issiq so'zining so'ngiga tamarrubutani olib kelamiz va tamarrubutadan oldingi harfning harakatini fathaga o'zgartiramiz. Shunda jumlamiz mana shu shaklga o'zgaradi. Al-qahvatu harratun. Qahva issiqdir. Mana shu shaklda aksar muzakkar so'zlarni muannas so'zlarga o'zgartirishimiz mumkin. Bu qoidani daftaringizga o'zingizning tilingizda yozib qo'ying. Keyingi misol al-masjidu ba'idun. Masjid uzoqdir. Ba'id degani uzoq degan ma'noni ifodalaydi. Endi maktab uzoqdir demoqchi bo'lsak, al-madrasatu ba'idatun deymiz. Tepadagi qoidamizga munosib ravishda. Ya'ni so'zni so'ngiga tamarrubut olib kelamiz va tamarrubutadan oldingi harfning harakatini fathaga o'zgartiramiz. Keyingi misol at-talibu maridun. Talaba kasaldir. Maridun so'zi kasal, bemor degan ma'nolarni ifodalaydi. Endi talaba qiz bemor demoqchi bo'lsak qanday aytamiz? At-talibatu maridatun. Ya'ni so'zni so'ngiga tamarrubut olib keldik va tamarrubutadan oldingi harfning harakatini fathaga o'zgartirdik. Ma'nosi esa talaba qiz bemor degan ma'noni ifodalaydi. Keyingi misolga o'tamiz. Al-hisanu sari'un. Al-hisanu so'zi ot degan ma'noni ifodalaydi. Sari'un esa tez. Ot tezdir. Endi
mashina tezdir demoqchi bo'lsak qanday aytamiz? As-sayyaratu sari'un emas, balki sari'atun. Sababi sayyara so'zi muannas bo'lganligi uchun bunga munosib shaklda sari'un so'zini muannas shaklga o'zgartirdik. Natijada mashina tezdir degan jumlamiz hosil bo'ldi. Keyingi misol: al-qamaru jamilun. Oy chiroylidir. Jamilun so'zi chiroyli degan ma'noni ifodalaydi. Bu jumladagi al-qamar, ya'ni oy so'zi muzakkar hisoblanadi. Shu sababli ham uning xabari muzakkar shaklda keldi. Keyingi jumlamizdagi ash-shamsu so'zi muannas hisoblanadi. Shu sababli ham uning xabarini muannas shakliga o'zgartirib yasaymiz. Ya'ni ash-shamsu jamilatun shaklda ifodalaymiz. Oy chiroylidir, quyosh chiroylidir degan jumlalar hosil bo'ldi. Bu ikki so'zni muzakkar yoki muannasga ajratishni arablar ishlatganligidan bilamiz. Ya'ni buni arablar oldindan xuddi shu shaklda ishlatib qo'llab kelgan. Keyingi misol: al-abu jalisun. Ota o'tiribdi. Endi ona o'tiribdi demoqchi bo'lsak qanday aytamiz? Al-ummu. Mana bu jalisun so'zini so'ngiga tammarbuta olib kelamiz va tambarbutadan oldingi harfning harakatini fathaga o'zgartiramiz. Natijada jalisatun xabari hosil bo'ladi. Al-abu jalisun, al-ummu jalisatun. Mubtadoimiz muzakkar bo'lsa, xabarimiz ham muzakkar. Mubtadoimiz muannas bo'lsa, xabarimiz ham muannas shaklga o'zgarishini bilib oldik. Shu bilan 37-sahifada berilgan 3-mashqni ham birgalikda misollarni to'g'ri shaklga o'zgartirishni o'rganib oldik. Ana endi uyga vazifa sifatida bu misollarni barchasini daftaringizga yozib oling va kelasi darsimizda mana shu yerdan davom ettiramiz. Bugungi shu yergacha yetadi. Alloh o'rganayotgan ilmlarimizni manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.